Yodimda maktabga ilk qadamlarim. Nogoh ulg'ayganim sentyabr tongi. Yuzida saxovat balqan muallim birinchi qo'ng'iroq shodon jarangi. O'rgangan bir harfim bir dunyo quvonch. Mitti yurakchamga sig'masdi kuylar, sonlarni hijjalab sanaganim on ruhimni o'rardi inji tuyg'ular. Siyohlar surkalgan g'ichim daftarda. Qishiq yozuvlarim ko'rgan muallim. Suratini chizsam, ranglarni chaplab, boladay quvonib yurgan muallim. Ota-onangni sev, vataningni sev, deya takrorlashdan tolmaydigan zot. Faqat sho'xligim, o'g'urligim bilan o'zim ham suyushim bilmaydigan zot. Ulg'aydim-u sizga o'shaman. Mehridan quyosh kuch olgan muallim. Tushda ham sog'ingan bolaliklarim sizning ko'zingizda qolgan muallim. Umrini, ko'z nuri, asablarini beminnat bag'ishlab o'rgatmishdir. Bir og'iz rahmatga oldik barini. Mehnatkash, zahmatkash, kamtar muallim. Yodimda maktabga ilk qadamlar. Nogoh ulg'ayganim sentyabr tongi. Yuzida saxovat balqan muallim, birinchi qo'ng'iroq shodon jarangi. Sizning ta'limingiz olmagan kim bor? Siz-ku yuraklarda ilk ziyo sochgan. Olimmi, shoirmi yoki san'atkor, ilk bora siz tomon ustoz deb boqqan. Bir harf dardidir yozat chekib. Oqibat ko'kka ham chiqolgan inson. Ne ajab sizlarni baxtiyor etib, o'rnidan dast turib bosh eksa shu on. Buyuk Alisher ham lutf etgan misol. Savod o'rgatdingiz qancha ranch bilan qoplab bo'larmikan bu qarzni alhol, uzib bo'larmikan yuzta ganch bilan. Ne buyuk zotlar ko'rdi bu dunyo. Moziy sahifasi to'lalim molim, shuuri onglarga bergan nurziyo, ilm debochasi, azizsan ustoz. Har inson yuragi, har ishning boshi. Murg'ak vujudlarning porloq quyoshi, kelajagi uchun sen tamal toshi, munavvar yo'l boshi. Azizsan ustoz.